Assalomu alaykum. Kamino Jafar Ochilov sizlar bilan yana YouTube'da video darslarda birgamiz. Bugungi darsimiz milliy sertifikat yoki attestatsiyaga tushish uchun tayyorgarlik testlarini tahlili bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ring, like bosing, izoh qoldiring. Videoni abituriyentlarga matematikani o'rganayotgan barchaga yuborib qo'ying. Biz boshladik. Demak, bizda birinchi savol mana shu ifodani soddalashtirish kerak ekan. Demak, qavslarni ochib chiqamiz. X kvadrat minus 1 plus 2xy minus 2 plus y kvadrat minus 1. Xo'p, maxraj o'zida yoziladi hozircha. Ana endi e'tibor bering, bu yoqda mana bu ifodalar qisqa ko'paytirish formulasiga tushadi. Ya'ni x kvadrat plus 2xy plus y kvadrat. Bu yoqdan sonlarni hisoblasak minus 4. Maxrajda demak 2 minus x minus y. Ana endi mana bu berilgan ifodamiz bizda x plus y ning qavs kvadrati minus 4. Maxrajda 2 minus x minus y. Ana endi biz 4 ni 2 ning kvadrati deb yozadigan bo'lsak, bu yerda qisqa ko'paytirish, ya'ni kvadratlar ayirmasidan biz yana ikkita qavsga ajratib olishimiz mumkin. Buni x plus y minus 2, x plus y plus 2. Maxrajdan umumiy minusni qavsdan tashqariga chiqarib yuborsam, x plus y minus 2 degan ifoda qoladi. Surat bilan maxrajda bir xil ifoda bo'lgani uchun bularni qisqartirib yuboramiz va mana bu minusni qolgan ifodaga ta'sir ettiramiz. Minus x, minus y va minus 2 bo'ladi. Bu variant bizda demak D varianti turibdi. Bizda ikkinchi savol, demak, ushbu ifodani hisoblash kerak. Bizda demak, zanjir kasr ko'rinishida berilgan ifodalarimiz bor. Mana shular yordamida demak hisoblashimiz kerak. Birinchi navbatda eng quyidagi, ya'ni eng pastdagi maxrajdan hisoblaymiz. Ya'ni 1 dan 1 taqsim 5 ni ayiramiz. Bu 4 taqsim 5 bo'ladi. Ana endi 1 ni 4 taqsim 5 ga bo'lishimiz kerak. Bunda biz 5 taqsim 4 degan ifodani olib chiqamiz. Ana endi mana bu 1 ga 5 taqsim 4 ni qo'shishimiz kerak. Ya'ni 1 plus 5 taqsimda 4. Bu demak 9 taqsimda 4 bo'ladi. Demak, 1 ni 9 taqsim 4 ga bo'lamiz. Bizda 4 taqsim 9 bo'ladi. Mana bu ifodamiz. Ana endi 1 dan 4 taqsim 9 ni ayiramiz. Xo'p, bu ifoda 5 taqsimda 9 bo'ladi. Ya'ni maxraj beryapmiz hozir hammasiga. 1 ni 5 taqsim 9 ga bo'lamiz. Bizda bu 9 taqsim 5 bo'ladi va 1 ga 9 taqsim 5 ni qo'shamiz. Demak, 14 taqsimda 5 bo'ladi. Demak, 14 taqsim 5 bizda D varianti ekan. Demak, 3-savol kvadrat tenglama berilgan bo'lsa, mana bu ifodani toping. Demak, mana bu x1, x2 lar qatnashsa, demak biz bilamiz bu yerda Viet teoremasini ishlatishimiz kerak. Xo'p, birinchi navbatda Vietga olib kelishimiz uchun to'g'rilab yozib olamiz. 5x kvadrat minus x minus 7 va 0. Mana bu holatda Viet yoza olmaymiz, chunki Viet bo'lish uchun bizda keltirilgan kvadrat tenglama bo'lish kerak va uning uchun oldida hech qanaqa koeffitsient bo'lmasligi kerak, x kvadrat. Shuning uchun 5 ga bo'lib yuboramiz har birini. X kvadrat minus 1 taqsim 5x va minus 7 taqsimda 5 barobar 0. Ana endi bundan biz Viet teoremasini shartini yoza olamiz. Ya'ni ildizlarini yig'indisi bizda 1 taqsim 5 ga teng bo'ladi va ildizlarini ko'paytmasi bizda minus 7 taqsimda 5 ga teng bo'ladi. Mana shu sistema berilgan. Endi mana bu ifodadan umumiy ko'paytuvchi qilib x1 ni kvadrati va x2 ni kvadratini olib chiqamiz. Shunda bizda nima qoladi? x2 plus x1 qoladi. Xo'p, mana bu ifoda ko'paytmani umumiy kvadrati. Ko'paygan bu shunchaki yig'indi, ya'ni bor bizda. Xo'p, o'rniga qo'yamiz. Demak, minus 7 taqsim 5 ning kvadrati ko'paytirilgan yig'indini o'rnida 1 taqsimda 5. Xo'p, hisoblaydigan bo'lsak, minus 7, ya'ni minus 7 ni kvadrati xo'p 49, pastda 25 ko'paygan 1 taqsimda 5. Demak, 49 taqsimda 125 degan variant bo'lar ekan. Ya'ni buni soddalashtirib yozadigan bo'lsak, 7 ning kvadrati va 5 ning kubi degan javob varianti bo'lar ekan va bu bizda C varianti ekan. Bu shunchaki biz o'quvchilarimiz uchun tuzgan savollar tahlili
ya'ni Telegram kanalida bor dedik. Bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. 4-savolimiz ushbu tengsizlik nechta natural yechimga ega, ya'ni hop nechta butun yechimga ega ekan. Xo'p, demak, ko'rinib turibdi, bu irratsional tengsizlik. Demak, buni kvadratga ko'tarish yo'li bilan ishlaymiz. Ya'ni ikki tomonni kvadratga ko'taramiz. Shunda bizda 3x - 9 kichkina 9 dan degan ifoda hosil bo'ladi. Xo'p, 3x, ya'ni 9 ni narigi tomonga o'tkazamiz 18, 3 ga bo'lib o'ramiz. X kichkina, demak 6 dan degan javob chiqadi. Ana endi bizda yana bitta narsa bo'ladi, ya'ni aniqlanish soha. Aniqlanish soha bu ildizning ichidagi ifodani biz 0 dan katta yoki teng deb hisoblashimiz kerak. Shunda 3x katta yoki teng 9 dan, x katta yoki teng 3 dan bo'ladi. Ana endi ikkita javobni umumiy kesishtirishimiz kerak. Demak, 3 bu tegishli. Bizda shuning uchun bo'yaldi, 6 tegishli emas. Xo'p, demak 3 dan katta sonlar mana o'ng tomonda joylashadi. 6 dan kichkina sonlar chap tomonda joylashadi, ya'ni 3 dan ham o'tib ketadi. Umumiy bizda o'sha archa hosil bo'ladigan joy, demak 3 dan, ya'ni 3 tegishli, 6 tegishli emas. Xo'p, nechta degan ekan? Demak bizda bu yechimlar 3, 4 va 5. 3 ta bo'lar ekan. Demak bizda 5-savol mana bu ifodalarni, ya'ni trigonometrik ifodalarni, ishoralarni aniqlang debdi. Yaxshi. Biz ishorani aniqlash uchun nimani bilishimiz kerak? Ya'ni mana bu ifodalarni qaysi chorakda yotganini bilishimiz kerak. Ya'ni biz bilamiz, bizga misol o'sha birlik aylana berilsa, ya'ni bitta to'liq aylanganda 360 gradusga aylanadi. Va mana shu 4 ta chorak, birinchi, ikkinchi, uchinchi va 4-chorak bor. O'sha graduslar, ya'ni har bir chorakda 90 gradusdan berilgan. 4 tasi 360 bo'lishi kerak. Mana shuni qaysi biriga to'g'ri keladi, shuni topishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? 1000, ya'ni berilgan graduslarni hammasini, ya'ni navbat-navbat bilan 360 ga bo'lishimiz kerak, ya'ni 360 gradusga bo'lishimiz kerak. Shunda bizda, ya'ni 5 tadan beramiz, 1800 bo'ladi va ayiramiz 7, 7, 1. Demak 177 gradus. Demak, sinusda bu 177 gradus bu ikkinchi chorakda joylashadi. Ikkinchi chorakda. Ikkinchi chorakda sinusning ishorasi demak musbat ishora. Demak, ikkinchimiz, ya'ni tangimiz 2011 gradusni topish uchun yana shu 360 ga bo'lamiz. Yana shu 5 tadan beriladi. Demak 1800 bo'lar ekan yana. 1, 1, demak, xo'p, qarz olib bersak 2. 211 gradus bo'lar ekan. Demak, tangimiz 211 gradus. Xo'p, bu gradus bo'yicha hisoblasak, bu 3-chorakda joylashadi. Tanginisning 3-chorakda ishorasi musbat. Ana endi kosinus 2088. Demak, yana shu 2088 ni ham biz 360 ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni 360 gradusga bo'lyapmiz. Yana 5 tadan bersak 1800, demak bu yoqda 88 va bu yoqda 288 gradus bo'lar ekan. Demak, 288 gradus bu 4-chorakda joylashadi. 4-chorakda kosinusning ishorasi demak bizda musbat. Demak, berilgan sonlarimizning ishoralari hammasi musbat, musbat va musbat ekan. Bunday variant bizda A varianti turibdi. Demak, bizda 6-savol geometrik savol ekan. Har bir tashqi burchagi, demak, 60 gradusga teng bo'lgan muntazam ko'pburchakni ichki burchaklari yig'indisini toping. Endi biz muntazam ko'pburchakning ma'lum bir qismini olganmiz. Demak, xo'p, tashqi burchak 60 bo'lsa, xo'p, biz endi tomonni topishimiz kerak. Shuning uchun biz mana bu formuladan foydalanamiz. Ya'ni beta barobar 360 gradus bo'lingan n. Bu bir dona tashqi burchakni topib beradi. Demak, biz bundan betani topadigan bo'lsak, 360 ni hozir 60 ga bo'lishimiz kerak. Demak, bu 6 bo'ladi. Demak, bizdagi shakl muntazam 6 burchak ekan. Ana endi tashqi burchagi 60 gradus bo'lsa, ichki burchagini topib olamiz. Bu 120 bo'ladi. Ya'ni ikkalasi qo'shni va yig'indisi 180 bo'lishi kerak. Shundan tomoni bor, ichki burchaklari bor. Demak, umumiy javob 720 ga teng bo'lar ekan. Bu variant bizda demak B varianti turibdi. Bizda 7-savol masala. A va B shaharlar orasidagi masofa 140 km, ya'ni qayiq oqim bo'ylab, demak, bu masofani 16 soatda bosib o'tar ekan. Oqimga qarshi esa 32 soatda bosib o'tar ekan. Biz bilamiz, oqim bir tomonga yo'nalgan bo'ladi, ya'ni mana shu o'ng tomonga qarab yo'nalgan bo'lsa, demak, bu borguncha, ya'ni bu qaytguncha tezligi kamayadi. Borguncha tezlik oshadi. Shuning uchun ham vaqt shuni hisobidan kam bo'ladi. Yaxshi, ana endi biz
192 ni 16 ga bo'lamiz. Demak, bizda V qayiq plus V oqim bo'ladi. 12 ga teng bo'ladi. Ya'ni 192 ni 16 ga bo'lsak 12 bo'ladi va V qayiq minus V oqim bu 6 ga teng bo'ladi. Ana endi, xo'p, biz qo'shib yuborsak sistemani bizda ikkita V qayiq, ya'ni qayiqni tezligi ikkitasi 18 bo'lsa, demak V qayiq bizda 9 chiqar ekan. Agar qayiqni tezligi 9 km/s bo'lsa, misol, demak oqimni tezligi shunda 3 km/s bo'ladi. Ya'ni bizning masalamizning shartida oxirida qayiq tezligini oqim tezligiga nisbatini so'ragan ekan. 9 ni 3 ga bo'lamiz, demak 3 ga teng bo'lar ekan. Demak, bizda 8-savol mana shu tenglamani ildizlari o'rta arifmetigini topish kerak ekan. Yaxshi. Biz nima qilamiz? Buning uchun har bir sonni mana 3 ni asosiga olib kelishimiz kerak. Demak, 4-ildiz ostida 3x kvadrat minus 2x mahrajda 3 ning kvadrati barobar 3 ni 4-inchisi. Ana endi mana ildizdan qutulish uchun tenglikni ikki tomonni ham darajaga ko'tarib olishimiz kerak. Ya'ni 4-darajaga ikki tomonni ham ko'tarishimiz kerak. Shunda ildizdan qutulgan bo'lamiz. Xo'p, demak 3 ni x kvadrat minus 2x taqsimda 3 ning kvadrati teng 3 ning demak 16-chisiga. Ya'ni mahraj berib ko'paytiramiz. Bizda nima hosil bo'ladi? Demak 3 ni x kvadrat minus 2x taqsimda, ya'ni mahraj berganimizdan keyin bu ikkalasi ko'payadi-da 3 ni 18-chisi bo'ladi darajani xossasini. Ana endi mana asoslar bir xil bo'lgani uchun tashlab yuboramiz asoslarni va darajalar x kvadrat minus 2x barobar 18. 18 ni chapga olib o'tamiz. Minus 18 barobar 0. Xo'p, bu tenglamani ishlashimiz shart emas, sababi bizga o'rta arifmetik so'ragan. O'rta arifmetik uchun bizga ildizlari yig'indisi kerak va bu 2 ga teng bo'ladi. O'rta arifmetik bo'lishi uchun biz buni 2 ga bo'lishimiz kerak. Demak, 1 degan javob bizda chiqar ekan ildizlarini o'rta arifmetigi. Chunki bu diskriminant birinchidan 0 dan katta, buni aniq ikkita ildizi bor va shunchaki yig'indisini topish kerak. Bu o'rta arifmetigi. Demak, 1 ga teng bo'lar ekan. 9-savol mana bu sistema berilgan, B ni topishimiz kerak. Ya'ni buni har xil usullari bor. Misol belgilash kiritib yoki shunchaki ham ishlasak bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Demak, bizga A kerak emas. A ni yo'qotishim uchun mana bu koeffitsient 2, bu 1. Demak, pastdagi qatorni 2 ga ko'paytirib yozishim kerak. Yangi sistema hosil bo'ladi. Demak, 2 taqsim A plus 3 taqsim B 4 taqsim 5 ga teng ekan. Pastdagi qatorni har birining surati 2 ga ko'payadi. 2 taqsim A 8 taqsim B va 1 bo'ladi. Ya'ni 2 bilan qisqarib. Demak, endi ayirib olamiz sistemani. Shunda mana bu 2 taqsim A'lar bizda qisqarib ketadi-da. Minus 5 taqsimda B barobar 4 taqsim 5 dan 1 ni ayiradigan bo'lsak, minus 1 taqsim 5 bo'ladi. Bundan B ni topadigan bo'lsak, 25 ga teng bo'lar ekan. Demak, bizda 10-savol A 13 taqsim 4 bo'lsa, mana bu ifodani qiymatini toping. Xo'p, birinchi qiladigan ishimiz mana bu ifodalarni qavslarga ajratib olishimiz kerak. Demak, mana bu ifoda qanday qavsga ajratiladi? A demak minus 3, A plus 1. Minus demak A minus 1 va ildiz ostida A kvadrat minus 9. Xo'p, mahrajda mana bu ifoda A plus 3 va A minus 1 ga ajratiladi. Bu yoqda A plus 1 va ildizda A kvadrat minus 9. Endi masalan boshqa usullari bordir, yana belgilash kiritish bordir. Masalan, agar siz osonroq usulni bilsangiz, kommentariyada yozib qo'ying yoki Telegram kanalimizga o'tib izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Eng yaxshi variant hozir mana shu yerda shu turishida mana 13 taqsim 4 ni qo'yish. Boshqa masalan men uchun boshqa qulay variant yo'q. Agar sizda bo'lsa yozishingiz mumkin. Demak, xo'p, sonlarni qo'yadigan bo'lsak nima bo'ladi? 13 taqsim 4 minus 3 bo'ladi. 13 taqsim 4 plus 1 bo'ladi. Xo'p, minusda 13 taqsim 4 minus 1. Xo'p, ildiz ostida demak 13 ni kvadrati 169 taqsimda demak 16 minus 9 bo'ladi. Xo'p, mahrajda ham xuddi shunga yaqin ifoda, ya'ni 13 taqsim 4 plus 3, 13 taqsim 4 minus 1. Minus demak 13 taqsim 4 plus 1 va mahrajda yana shu 169 taqsimda 16 minus 9 degan ifoda. Ana endi har birini hisoblab yozadigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi?
Mana buni hisoblasak, demak 1 taqsim 4 ko'paygan 17 taqsim 4 minus mana bu 9 taqsimda 4. Mana bu 16 makraj beramiz, 144 25 bo'ladida, bu yoqda 5 taqsim 4 chiqadi ildizdan. Xuddi shunday bu ifoda demak 17 taqsimda 4 ko'paygan 9 taqsimda 4 minus 17 taqsimda 4 ko'paygan xuddi shunday 144 ayiramiz 25, demak 5 taqsimda 4 bo'lar ekan. E'tibor bering, hammasini makrajida 4 bor. Shuning uchun umumiy makrajda 4 ni olgan taqdirimizda ham 4 ni tashlab ketsak bo'ladi, chunki har birida 4 degan makraj bor. Shuning uchun biz buni makrajsiz yozamiz. Ya'ni 17 kara 1 17, 9 kara 5 demak 45. Xo'p, 17 kara 9 bo'ladi, demak bizda 63. Demak 63 6si dilda bo'ladigan bo'lsa 153 minus, xo'p, mana bu 85. Xo'p, demak yuqorini hisoblaydigan bo'lsak, kechirasiz, mana bu yerda 17 emas 25 bo'lar ekan. Mana shu yerda kichkinagina texnik nosozlik. 17 demak 25 kara 9 bu 225 bo'ladi. Bu yoq 85 to'g'ri. Demak minus 28 pastda demak 140. Bu degani minus 1 taqsim 5 yoki bizni variantimizda minus 5 ni minus birinchisi degan javob bor. Bu va bu D varianti turibdi. 11-savol, modulli tenglama berilgan. Tenglamani ildizlari yig'indisini topishimiz kerak. Yaxshi. Xo'p, har xil usuli bor. Birinchi mana bu ichkarini imkon qadar ko'paytuvchilarga ajratib ko'rishimiz kerak. Qanday ajraladi? Demak, ichkaridagi ifoda x plus 3 va x minus 1 ga ajralar ekan modul ichida va tashqarida ham x minus 1 bor. Ana endi bemalol mana bu ikkita x minus 1 ni qisqartirib yuborsak bo'ladi, chunki musbat sonligini biz aniq bilamiz va shunchaki yozib qo'yamiz o'zimiz uchun. X minus 1 0 ga teng va x 1 ga teng bo'ladi. Ana endi bizda qolyapti oddiygina modul ichida x plus 3 barobar 1. Biz bilamiz buni qanday ochishni, ya'ni modulni 2 marta, ya'ni bitta pluslik, bitta minuslik songa tenglashtiramiz. Ya'ni x plus 3 bu 1 ga teng, x plus 3 bir marta minus 1 ga teng. Xo'p. Bundan x ni topadigan bo'lsak, minus 2 chiqadi. Bunisidan topadigan bo'lsak, minus 4 chiqadi. Demak, bizda 3 ta yechim chiqdi. 1, minus 2, minus 3. Hammasini qo'shadigan bo'lsak, demak, minus 2, minus 4, demak, va plus 1. Hammasini qo'shsak, minus 5 ga teng bo'lar ekan. Xo'p, do'stlar, agar videoni mana shu joyigacha ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga kichik bir narsani ko'rsatmoqchiman. Shu joygacha ko'rganingiz uchun rahmat. Demak, soatga qaraysiz. Demak, mana Toshkent vaqti bilan 1:28. Biz siz uchun kechasi mehnat qilyapmiz. Albatta shu mehnatlarimizni qadrlab shu videolarni ko'proq kishiga jo'natishingizni va bitta o'zingiz savollar soni bizda 40 ta 40 marta kommentariyada plus belgisini qoldirishingizni so'rardim va qanchalik ko'p komment va qanchalik ko'p layklar yig'ilsa, bizning mehnatimiz ko'proq kishiga yetib boradi. Demak, bu D varianti ekan. Albatta, iltimosimizni bee'tibor qoldirmaysiz degan umiddamiz. Agar videoni aynan 11-savolga kelib ko'rgan bo'lsangiz. Davom etamiz. Demak, bizda 12-savol vektorlarga doir. Demak, A vektor berilgan, B vektor berilgan va C vektorini mana bu vektorlar orqali ifodalashimiz kerak. Demak, birinchi navbatda biz 3B vektorini topib olishimiz uchun uni har bir koordinatasini 3 ga ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni 9, minus 12 va 1. Ana endi A vektorining koordinatalari bor, minus 2, demak 5 va 7. Ayirish kerak bo'lsa, mos koordinatalar ayriladi bizda. Demak, 9 dan minus 2 ni ayiramiz. Ya'ni 9 minus 2 bu 11 bo'ladi. Minus 12 dan 5 ni ayiramiz. Bu minus 17 bo'ladi. Xo'p, ana endi kechirasiz, mana bu yerda 3 bo'lish kerak. 3 ga ko'paytirdik. Demak, 3 dan 7 ni ayiramiz. Demak, minus 4. Mana bu vektorning koordinatalari demak bizda 11, minus 7 va minus 4 ga teng bo'lar ekan. Bu variant bizda A varianti turibdi. 13-savol, f(x) funksiya berilgan mana bu ko'rinishda va minus birinchisini toping. Minus 1 degani agar
ma'lumot uchun teskarisi degani. Ya'ni teskarisini topishimiz kerak. Keling endi f(x)dan ko'ra oddiyroq qilib y deb yozib olamiz shu funksiyamizni, shu ifodamizni. Ya'ni 3y minus 3 pastda x plus 2. Teskarisi deganda biz mana bu funksiyadan, ya'ni y bilan berilgan funksiyadan x ni topib olishni tushunishimiz kerak. Xo'p. Yaxshi, mahraj beramiz. Demak, yx, ya'ni xy plus 2y barobar 3y minus 3. Y'larni bir tomonga, x'larni bir tomonga o'tkazadigan bo'lsak, xo'p, nima hosil bo'lar ekan? Keling, mayli, chapga o'tkazamiz hammasini. xy minus, ya'ni plus 2y minus 3y barobar minus 3. Ana endi xy minus y barobar minus 3. Xo'p, y ni chiqarib olamiz. Umumiy ko'paytuvchi qilib, demak, x minus 1 bo'ladi bu. Xo'p. Keling, yaxshi, x ni o'zini topishimiz kerak. Shunday topib qo'yamiz. Y ni narigi tomonga o'tkazamiz, ya'ni 10 ga o'tkazamiz. Y minus 3 bo'ladi. Endi y ga bo'lib o'ramiz x topish uchun. Demak, y minus 3 taqsimda y. Xo'p, ana endi y bilan x joyini almashtirib funksiya hosil qilishimiz kerak. Demak, bizning funksiyamiz, teskari funksiyamiz x minus 3 taqsimda x ga teng bo'lar ekan. Mana shunday gaplar. 14-savol. 10 ning 100-chisi a bo'ladigan bo'lsa, mana bu ifodani a orqali ifodalashimiz kerak. Xo'p, keling, mana bu yerdan o'zi asli daraja bo'yicha eng kichkinasi, ya'ni 99-darajani chiqarishimiz kerak edi, lekin bizda 100-chi bo'lgani uchun shu 100 ni olib chiqamiz. Demak, 10 ni 100-chisini agar qavsdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, nima hosil bo'ladi? Ya'ni nima qoladi ichkarida? 10 ni kvadrat qoladi. Ya'ni 1/2 dan 100 ni ayirganda. Minus 10 ni birinchisi qoladi. Va mana bu 99 100 ni ayirsam minus 1, ya'ni 10 ni minus birinchisi qoladi. Xo'p, bu hozir bizda a ga teng ekan. Ya'ni a bilan almashtiramiz. Bu 100, bu 10 va mana bu 0.1 plus ekan. 0.1. Xo'p, hisoblaydigan bo'lsak, a ko'paytirilgan bu 90. 90 ga 0.1 ni qo'shadigan bo'lsak, demak 90.1. To'g'rilab yozsak 90.1 a ga teng bo'lar ekan bizni mana shu ifodamiz. Bilsaydik, eng kichik to'rtxonali son ekan. Ya'ni turli raqam. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, mana bu ifodani qiymatini, ya'ni tengsizlikni, mana bu x. Mana shu tengsizlikni ishlashimiz kerak. Xo'p, yaxshi. Keling, demak to'rtxonali son bo'lsa, demak 4 ta katakcha chizib olamiz. Eng kichkina bo'lganda, endi to'rtxonali sonlarning birinchisida demak 1 bo'lish kerak. Ya'ni 1 dan boshlanadi endi to'rtxonali sonlar. 1. Agar hozir bu yoqda 2 qo'yadigan bo'lsak, 1200 bo'lib ketadi, lekin ikkinchi xona uchun bizda 0 soni bor. Ana endi 2 va 3 sonlari bor. Ya'ni mana shundan kichkina, ya'ni turli raqamli to'rtxonali son yo'q. Mana shu shartda mana shu son to'g'ri keladi. Ya'ni demak bizda a deganimiz 1 ekan, xo'p, b deganimiz 0 ekan, xo'p, demak s deganimiz 2 va d deganimiz 3 ga teng ekan. O'rniga qo'yamiz. Demak, a minus s, ya'ni 1 minus 2 ko'paytirilgan d ni kvadrati, ya'ni 3 ning kvadrati minus x. 0 dan katta yoki teng. Bu minus 1 ko'paygan 9 minus x, 0 dan katta yoki teng. Minus 1 ni qavsni ichiga ko'paytirib yuborsak, x minus 9 0 dan katta yoki teng. Bundan ishlaydigan bo'lsak, x katta yoki teng 9 dan, ya'ni bizning javobimiz 9 dan musbat cheksizlikkacha ekan. Demak, bu variant bizda B varianti, ya'ni B javobda ekan. 4-savol masala ekan. Sport, ya'ni sport maktabida 3 ta sinfida, ya'ni 3 ta bo'limida konkichilar, chang'ichilar va xokkeychilar bor ekan. Xo'p, jami 183 ta demak sportchi bor ekan. Konkiychilar chang'ichilarni 0.4 qismini tashkil qilar ekan, ya'ni konkiychilar chang'ichilarni 0.4 qismini. Agar chang'ichilarni biz x deb oladigan bo'lsak, unda konkiychilar 0.4x, ya'ni 40% ga teng bo'lar ekan. Xokkeychilar esa chang'ichi va konkiychilarning umumiy sonining 25% ni tashkil qilar ekan. Demak, bularning umumiy soni 0.4x plus x bo'lsa, shuni 0.25 qismi, ya'ni 25% ga teng bo'lar ekan.
Xokkeychilar bo'limida nechta sportchi bor? Ya'ni xokkeychilarni topishimiz kerak ekan. Jamini bilamiz. 183 0.x plyusdan x. Xo'p, plyus mana bu 1.4x ko'paygan 0.25. Jami 183 ga teng bo'lar ekan. Xo'p, ana endi hisoblaydigan bo'lsak 1.4x plyus yana shu 1.4x ko'paygan 0.25 bu 183. Demak, hisoblaydigan bo'lsak bizda 1.75x 183 va x'imiz bizda natural son chiqmadi. Ya'ni hozir x topadigan bo'lsak, x tegishli emas, natural son, ya'ni davriy kasr bo'lib qoldi. Agar masalani biron joyda xatolik ketgan bo'lsa, balki fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. 16-savolimiz, demak bizda ozgina kamchiligi bor ekan. Davom etamiz. Demak bizda 17-savol, mana bu kvadrat tenglama berilgan, katta ildizini toping degan. Yaxshi. Diskriminantga qo'yib ishlaymiz. Ya'ni formulasini bilamiz. X 1 2 teng minus b plus minus b kvadrat minus 4ac mahrajda 2. Mana shu formuladan foydalanib juda chiroyli yozildi. Shuni qo'yishimiz kerak. Yozamiz endi. X 1 2 demak minus 2 ildiz osti 5 plus minus 2 ildiz osti 5 ning kvadrati, ya'ni 2 ildizda 5 ning kvadrati minus 4 a 1 ga teng va c 2 ildiz osti 6 ga teng. Xo'p, mahrajda 2. Xo'p, minus 2 ildiz osti 5 qoladi, plus minus buni kvadrati demak 4 va 5 20 bo'lar ekan. Minusdan demak mana bu 8 ildiz ostida 6. Xo'p, mahrajda 2. Endi e'tibor bering, qavsning ichida ikkalasida ham 4 bor. Shuning uchun biz 4 ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Ya'ni qavs emas, ildizdan tashqariga chiqaramiz, to'g'rirog'i. 4 ildizdan tashqariga chiqsa 2 bo'lib chiqadi va bizda 5 minus 2 ildiz osti 6 degan ifoda qoladi. Har biri 2 ga bo'linadi. Demak, bizda teng minus ildiz osti 5 plus minus, xo'p, 5 minus 2 ildiz osti 6 degan ifoda qolyapti. Endi mana bu ifodani o'zi alohida bir mavzu, ya'ni bunaqa mavzuni biz oldingi darslarda ko'rganmiz. Xo'p, buni endi soddaroq tushuntiraman. Nima deyapti? Ko'paytirsak, ya'ni mana bu yerda 2 qoldirasizda, ildiz ichidagi sonni bunaqa deysiz. Ikkita sonni ko'paytirsam demak 6 bo'lish kerak ekan, qo'shsam 5 bo'lish kerak ekan deysiz. Tushundingizmi? Mana bu yerda 2 ni qoldirish kerak. Ildiz ichidagi son demak ko'paytmani, tashqaridagi son yig'indini bildiradi. Demak, bu o'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Buni hamma topdi. Ko'paytirsam 6, qo'shsam 5 bo'ladigan son menda 3 bilan 2 ni hammasini ildizga olib yozaman. Minus bo'lgani uchun mana. Ana endi mana bu ildiz bilan kvadrat, ya'ni daraja bilan ildiz ketadi-da qisqarib. Minus 5 plus minus qavs ichida ildiz osti 3 minus ildiz osti 2 bo'ladi. Endi bizga katta ildiz degani uchun endi ayirganda katta ildiz bo'lmasligini hamma biladi. Ya'ni mana bu ildiz osti 5. Shuning uchun qo'shgandagisini olib qo'yamiz. Demak, bizga kerakli x imiz minus 5. Xo'p, plus 3 ildizda va minus 2 ga teng bo'ladi. Ildizda 2 ga. To'g'rilab yozib qo'yadigan bo'lsak, ildiz osti 3 minus ildiz osti 5 va minus ildiz osti 2. Demak, bu variant bizda C varianti turibdi. Bunaqa funksiya berilgan va mana bu shartni qanoatlantiradigan ifodaning qiymatini topishimiz kerak. Ya'ni bu degani x ning o'rniga mana shu ikkita ifodani qo'yib yozish kerak degan. Birinchi bir taqsimga qo'yamiz, ya'ni f bir taqsima. X ning o'rniga qo'yamiz mana. Xo'p, mahrajni, ya'ni kasrda hosil bo'ladigan bo'lsa, bu a tepaga chiqib ketadi mana. Endi xuddi shunday minus bir taqsimga qo'yishimiz kerak, ya'ni minus bir taqsim a minus bir taqsim a. Xo'p, bu birinchisi o'zgarmaydi, ikkinchisi tepaga chiqadi va mana bu minus bilan minus ko'payib plyusni beradi. Uchinchisi o'zi a kvadrat bor, endi hammasini qo'shamiz. 1 taqsim a minus a. Xo'p, mana bu minus 1 taqsim a bo'ladi, plus a va plus a kvadrat. Ham mana bu ifodalar ayrilib ketar ekan va bizda a kvadrat degan ifoda qolar ekan va bu javob bizda B javobda, ya'ni B varianti turibdi.
Bizda 19-savol AB ikki xonali son mana shu ko'rinishda yoyilsa, ya'ni mana shu ko'rinishni shartni qanoatlantirsa, shu ikki xonali sonni topish kerak ekan. Yaxshi. Biz bilamiz, xohlagan ikki xonali sonimizni quyidagicha yozishimiz mumkin o'zi aslida. Mana bunaqa 10a plus b bu birlar xonasi bu. Ya'ni o'nlar va birlar xonasini bildiradi. Va mana shu ifodamiz mana bu ifodaga teng ekan. A larni bir tomonga o'tkazamiz 7a. Mana bu yerda 6b to'g'riroq. B larni aytsak 5b bo'ladi. Ana endi A bilan B mana shu shartni qanoatlantirsa teng bo'lar ekan tengligimiz. Demak biz bilamiz 7 va 5 demak o'zaro tub. Ya'ni o'zaro tub degani birdan boshqa bo'luvchisi yo'q. Shuning uchun biz qo'rqmasdan A ni o'rniga 5 deb ketishimiz mumkin, B ni o'rniga 7 ya'ni almashtirib. Chunki 7 kere 5 ham 35, 5 kere 7 ham 35 bo'ladi. Demak A 5 va B 7 bo'ladigan bo'lsa, bundan boshqa hech qanaqa variantimiz yo'q. Va bizdagi ikki xonali sonimiz shunchaki 57 ga teng bo'lar ekan. C varianti. Demak bizda 20-savol mana shu berilgan ifodani, ko'p xatni koeffitsiyentlar yig'indisini topish kerak. Demak, esingizdan chiqarmang. Koeffitsiyentlar yig'indisini topish uchun biz doim x ni o'rniga 1 qo'yishimiz kerak. Agar sizdan ozod hadini so'rasa, ya'ni mana shu ifodani ozod hadini so'raydigan bo'lsa, ya'ni ozod had so'ralsa, siz x ni o'rniga 0 qo'yib topishingiz mumkin. Ya'ni sonlarning kattaligi, darajasi yuqoriligidan hech qanday qo'rqish kerak emas. Yaxshi, biz bilamiz x ni o'rniga 1 qo'yishimiz kerak ekan. Yozamiz f, ya'ni p1 3 kere 1 minus 1 ni 2017-si ko'paygan 2 kere 1 minus 1 ni 2016-si. Xo'p, plus 4 kere 1 minus 3 ni kvadrati va ko'paygan demak 6 kere 1 minus 5 ni kvadrati plus 2. Bu 2 bo'ladi. Qavs nechi? Demak 2 ni 2017-si ko'paygan bu 1 ni har qanday darajasi 1. Plusdan bu 1 ni kvadrati yana 1. Ko'paygan bu 1 ni kvadrati 1 plus 2. Xo'p, demak soddalashtirsak, hisoblasak to'g'rirog'i 2 ni 2017-si bo'ladi. Mana bu 1, 2 ni qo'shadigan bo'lsak 3 degan javobga kelar ekanmiz va bu bizda D varianti turibdi. Demak bizda 21-misol mana shu ifodani hisoblash kerak. Yaxshi. Qiyin emas. Birinchi ish ichkaridagi ikkita davriy kasrni oddiy kasrga o'tkazib qo'shamiz, ya'ni 3 taqsim 9, 6 taqsim 9, 9 taqsim 9 va 1. 2,1 ni 1 ga ko'paytirsak, yana shu 2,1. Demak, suratning umumiy javobi 2,1 ekan. Mayli, yozib qo'yaylik. Suratimiz mana shunday javob chiqargan. Endi mahrajni birinchi navbatda aralash sondan noto'g'ri kasrga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi ish bo'ladi bu. Xo'p, bu demak 22 taqsimda 5 ko'paygan, demak, xo'p 19 taqsimda 3 minus 105 bo'lsa, 124 taqsimda 21 ko'paygan. Mana buni hisoblaydigan bo'lsak, demak, bu ham o'zi aslida shu 22 taqsimda 5 ga teng bo'ladi. Va mana shu ifodani tashqaridagi 5 taqsim 22 ga ko'paytirish kerak. Endi mana bu yerda teskari sonlar turibdi. Mana bu bilan mana bu ko'payganda va bu bilan bu ko'payganda qisqarib ketadi-da. Shunchaki qavs ichida bizda 19 taqsimda 3 minus 124 taqsimda 21 qoladi. Xo'p, mana bunga 7 tadan mahraj berib olamiz. Bo'ladi bu 63 6 dilda, demak 133 minus 124. Mahrajda 20 demak 1. Xo'p, bu hisob kitobimizdan 9 taqsim 21 chiqadi yoki 3 ga bo'lsak 3 taqsim 7 bo'lar ekan. Bo'ldi, demak bizda 3-ish bo'ladi. 3-ishda 2,1 ni mana bu songa bo'lishimiz kerak. Demak 2,1 bu 21 taqsim 10 bo'lsa, bo'lamiz 3 taqsim 7 ga. 21 taqsim 10 ko'paygan 7 taqsimda 3. 7 bilan 21 qisqaradi. 3 bilan 21 qisqaradi 7, tepada 49, pastda 10. Demak 4,10dan 9 bo'lar ekan. Va bu C varianti ekan. Ikkinchi savol, demak arifmetik progressiyaning hadlari mana bunaqa ko'rinishda ekan. A12 dan A19 gacha bo'lgan ifodalarni topishimiz kerak. Ya'ni biz uchun mana hadlari kerak bo'ladi arifmetik progressiyani. O'zimizga kerakli hadlarni yozib olamiz. Demak, misol A1 bo'ladigan bo'lsa 2 kere 1 minus 1 deb yozamiz. A2 kerak bo'lsa, misol 2 kere 2 minus
1 deb yozamiz va hokazo. Endi qarang, biz 1 dan to 19 gacha hisoblashimiz uchun mana bu yerda 11 ham kerak-da, ya'ni 11 gachasini ayiramiz. Shuning uchun A11 ni ham bitta hisoblab qo'yamiz. 2 kara 11 minus 1. Bu yoqqa ketdi 12 va hokazo va oxirida A19 deganimiz, demak 2 kara 19 minus 1. Endi umumiy yig'indini topamiz 1 dan, ya'ni A1 dan toki A19 gacha. Xo'p, bu qanday topiladi desangiz, mana e'tibor bering, hammasining oldida 2 bor. Shuning uchun biz qavsdan bu bizda birinchi hisob kitobimiz bo'ladi, ya'ni birinchi ishimiz. Qavsni hammasida 2 chiqadi-da, demak 1 dan toki biz 19 gacha bo'lgan sonlarning yig'indisini topamiz va mana bu yerda minus 1 bor, u 19 dona. Ya'ni 19 kara mana shuni ayirishimiz kerak. Xo'p, ana endi 1 dan 19 gacha bo'lgan sonlarning yig'indisini hisoblab ko'ramiz. Demak bu 190 bo'ladi. 2 ga ko'paytiramiz, demak 380 bo'ladi. 380 dan 19 dan ayirsak, demak 361 bo'lar ekan. Bu birinchi ishimiz edi. Ana endi ikkinchi ishda 11 gacha bo'lganini hisoblaymiz. Demak 2 ko'paygan xuddi shunday 2 va hokazo 11 minus 11 kara 1. Xo'p, demak bu 66 bo'ladi. 2 ga ko'paytiramiz, 132 bo'ladi va undan 11 da ayiradigan bo'lsak 121 bo'ladi. Ana endi 3-chi ishimizda 19 tani yig'indisidan 11 tani ayirib tashlaymiz, ya'ni 361 dan 121 da ayiramiz. Demak, xo'p 0 demak 4 va 2. 240 degan javob bo'lish kerak ekan. Bizda bu A variantda turgan ekan. Demak, 23-savol, kvadrat funksiya berilgan, x0 uchun koordinatasi bor. F8 topishimiz kerak. F8 ni topishimiz uchun bizga B kerak bo'ladi. Ya'ni mana 3 formulasidan, ya'ni x0 3 formulasi minus B taqsim 2a. Mana shu ifoda 5 ga teng ekan bizda. Demak, A1 ga teng. Yozamiz minus B taqsim 2 barobar 5. Bundan B ni topadigan bo'lsak, minus 10 chiqar ekan. Endi umumiy kvadrat funksiyamiz yozamiz. X kvadrat minusdan 10x minus 2 ekan. Ya'ni f at x teng. F8 ni qo'yishimiz kerak. F8 deganimiz, demak 8 kvadrati minus 10 kara 8 minus 2. 64 minus 16 va minusdan 18 ga teng bo'lar ekan. D varianti. Demak, bizda 24 va 25 savollar. Xo'p. X kvadrat plus 9y kvadrat 25 deb berilgan ekan va 2x minus 3y 7 deb berilgan ekan. Biz nima qildik? Biz pastdagi ifodani kvadratga ko'tardik. Pastdagi ifodani mana kvadratga ko'tarib, mana bu ifodani yozdik. Ikkalasini o'rniga 25 topib kelib qo'ydik. Hisob kitob qildik. X, y minus 2 chiqdi. Xo'p, bu yoqda A demak 4 bilan 7 oralig'idagi son, B 2 va 4 oralig'idagi son ekan. Mana bu ifoda qaysi oraliqqa tushadi va nechta son, natural son qanotlantiradi degan ekan. Shuning uchun biz buni 3 ga ko'paytirib oldik. 12 katta 3a21 bo'ldi va tengsizlik belgilari bir xil bo'lgani uchun ayirib yubordik. 10 dan 17 gacha, demak bu yoqda 6 ta son qanotlantirar ekan. Demak, 26-savol bizda f at x funksiya 3x plus a taqsim 2x minus 5 va uni hosilasiga 2 qo'ysak 3 ga teng bo'lar ekan. A ni topish kerak. Yaxshi, funksiyani hosilasi o'zi nimaga teng? Birinchi shuni yozib olamiz. Funksiyani hosilasi suratdan hosila, ya'ni 3 va maxrajdagini ko'paytmasi. Xo'p, minus maxrajdan hosila 2, ya'ni 2x dan hosila va suratni ko'paytmasi va maxrajdagi ifodani kvadrati. Demak, hozir mana shu ifodani soddalashtirsak, 6x minusdan 15 minusdan 6x, xo'p, minusdan 2a. Maxrajda 2x minus 5 ni qavs kvadrat. Xo'p, 6x ile ketar ekanda bizda minus 2a minus 15 taqsimda 2x minus 5 ni kvadrati bo'lar ekan. Mana shu ifodaga x ni o'rniga 2 qo'yganimizda 3 ga teng bo'lar ekan. Yozamiz minus 2a minus 15. Demak, 2 ko'paygan 2 minus 3 ni 5 ni kvadrati barobar 3. Maxraj 1 ni beradi. Demak, shunchaki bizda 2 minus 2 minus 15 3 ga teng bo'lsa, minus 2 demak bu 18 ga va a minus 9 ga teng bo'lar ekan. Bu A variantda ekan.
227-savol. Cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyani yig'indisi 6, birinchi hadi 4 bo'lsa, dastlabki 4 ta hadini yig'indisini toping debdi. Yaxshi. Demak, formulasi qanaqa edi? Cheksiz kamayuvchini B1 taqsim 1 minus Q. Shu 6 ga teng ekan, B1 4 ga teng. O'rniga qo'yamiz. Demak, 4 1 minus Q barobar 6. Makhraj berib olsak, 4 6 minus 6 Q. Xo'p, bu yoqqa o'tkazamiz. Demak, 6 minus 6 Q barobar xo'p, minus 2. Demak, Q ni hisoblasak 1 taqsim 3, ya'ni makhraji 1 taqsim 3 chiqdi. Ana endi mana bu ifodalarni yozamiz. Demak, B1imiz bor, bizda 4. B2 degani 4 ni, ya'ni shu Q ga ko'paytirish kerak. 4 taqsim 3. B3 degani B1 ni, ya'ni 4 ni 1 taqsim 3 ni kvadratiga ko'paytirish kerak. 4 taqsimda 9. Xo'p, B4 degani 4 ni 1 taqsim 3 ni kubiga ko'paytirish kerak, ya'ni 4 taqsimda 27. Ana endi mana shu 4 ta sonni qo'shishimiz kerak, ya'ni 4 taqsim 3, demak 4 taqsim 9 va 4 taqsim 27. Xo'p, hisoblaydigan bo'lsak, hammasiga makhraj berib hisoblasak, bizda adashmasam 160 taqsimda 27 bo'lar edi. C javob. Demak, biz 28-savolda ozgina kamchilik bor ekan. A3 plus A5 14, S12 129 va AN 195 bo'lsa, bizda N ni so'ragan. Biz xatolik bor dedik. Agar fikrlaringiz, yechimlaringiz bo'lsa, kommentlarda kutib qolamiz. Bizda 29-savol logaritmik savol. Irratsional ifodalar ham qatnashgan. Demak, mana bu ikkita ifodani birinchi navbatda irratsionallikdan qutqarish kerak. Demak, 1 taqsimda 7 plus 4 ildiz osti 3 ni biz bilamiz. Shuni o'rtasidagi ishorani teskarisiga surat va makhrajni ko'paytirishimiz kerak, ya'ni qisqa ko'paytirish formulasiga tushirish uchun. Shunda 7 minus 4 ildiz osti 3 taqsimda 1 bo'ladi. Ya'ni 7 minus 4 ildiz osti 3 bo'ladi. Ana endi 1 taqsim 7 minus 4 ildiz osti 3 ni o'zi bundan kelib chiqadiki, 7 plus 4 ildiz osti 3 ga teng bo'ladi. Ana endi logaritm 14 asosga ko'ra 7 minus 4 ildiz osti 3 va 7 plus 4 ildiz osti 3. Demak, 4 ildiz osti 3 lar ketadi. Logaritm 14 asosga ko'ra 14 bu 1 ga teng bo'lar ekan. Demak, D javobda. Demak, 30-savol trigonometrik savol. Mana shu ifoda nimaga teng bo'ladi? Yaxshi, biz birinchi yarim burchak formulalarida mana bu ifodani soddalashtirib yozib olishimiz kerak. Demak, 1 plus sinus 2 alfa, mana bu yarim burchak bo'lgani uchun bu plus kosinus 2 alfaga aylanadi. Xo'p. To'g'rirog'i minus kosinus 2 alfaga aylanadi. Mana bu yerda minus bo'ladi. Xo'p, makhrajda 1 plus sinus 2 alfa bu plus kosinus 2 alfaga aylanadi. Ana endi xo'p, buni har qanaqa usuli bor, kimga qanaqa usul qulay, lekin siz uchun vaqtdan yutadigan, eng osonroq, qulayroq javob topadigan, ya'ni burchak tanlash. 2 alfa bo'lsa, demak ko'paytirganda, 2 ga ko'paytirganda ham qiymat chiqadigan burchaklar ko'p. Misol bittasi 30 gradus. Demak, alfani o'rniga 30 gradus tanlab olamiz va nima hosil bo'ladi? Demak, 1 plus sinus 60 gradus, kosinus 60 gradus. Xo'p, 1 plus sinus 60 gradus va plus kosinus 60 gradus. Mana shu ifodani son qiymatlarini topsak bo'ldi. Demak, 1 sinus 60 gradusda ildiz osti 3 taqsim 2, kosinus 60 gradusda 1 taqsim 2. 1 plus yana shu sinus 60 gradusda ildiz osti 3 taqsim 2 va kosinus 1 taqsim 2. 2 ni makhraj berib tashlavoramiz, chunki bizga kerak emas. Demak, 2 plus 2 minus 1 bo'ladi, bu ildiz osti 3 plus 1 bo'ladi. Mana 2 bu 1 dan, ya'ni bunga makhraj kerak emas. 1 ni ayiramiz mana. Xo'p, bunda 2 bu bunga makhraj yo'q, ya'ni 1. 3 plus ildiz osti 3 bo'ladi. Ana endi tepada ildiz osti 3 plus 1 bo'lsa, makhrajdan ildiz osti 3 ni umumiy ko'paytiruvchi qilib chiqaramiz. Ildiz osti 3 plus 1. Demak, surat bilan makhrajdagi ifodalar qisqarar ekan, bizda qolar ekan 1 taqsim ildiz osti 3. Ana endi javoblarni, ya'ni bizda 4 ta javob bor. Misol, A javobda tangens alfa, B javobda sinus alfa, C javobda kosinus alfa va D javobda
Katanginus alfa berilgan. Qaysi biriga 30 gradus qo'ysak, demakki 1 taqsim ildiz 3 ga teng bo'ladi deyishingiz mumkin. O'shanda ya'ni biz alfani o'rniga 30 gradus qo'yganmiz. Qaysi birida ildiz demak, mana bunda 1 taqsim 2 bo'ladi. Mana bunda ildiz 3 taqsim 2 bo'ladi. Demak, tanginus 30 gradusda, demak bu 1 taqsim ildiz 3 ga teng bo'ladi. Katanginusda demak ildiz 3 ga teng bo'ladi. Bu bizda o'sha A varianti ekan. Bizda 31-savol. Xo'p, mana bu narda toshlari tashlanganda ochkolar yig'indisi 8 ga teng bo'lish ehtimoli qanday? Yaxshi, bizda demak bitta narda tosh tashlanganda 6 dan 1 imkoniyat bo'ladi. Ya'ni ikkita tashlanganda demak 36 dan 1 imkoniyat bo'ladi, ya'ni ikkita bo'lgani uchun. Xo'p, ana endi yig'indisi 8 bo'lishi kerak ekan. Yig'indisi 8 bo'lishi uchun qanaqa sonlar bo'ladi? Demak, 2 ga, ya'ni birinchisida 2 tushganda, ikkinchisida 6 tushishi kerak. Birinchi toshda demak 3 tushganda, ikkinchi toshda 5 tushishi kerak. Birinchi toshdan demak 4 tushganda, ikkinchisida ham 4 tushishi kerak. Va xuddi shunday, birinchi toshda 6 tushganda, ikkinchi toshda 2 tushishi kerak. Birinchi toshga 5 tushganda, ikkinchisida demak 3 tushishi kerak. Demak 5 ta imkoniyati bor ekan. Demak bizda 36 dan 5 ga teng bo'lar ekan yig'indisi 8 ga tushish, 8 chiqish ehtimoli. Endi 32-savol, x, y, z sonlar natural ekan. 28 x 30, y 31, z 365. Xo'p, buni matematikani bilmagan holatda ham, misol variantda kelsa taxminan ham qo'yishingiz mumkin. Javobi 12 bo'ladi. Nimaga? 365 bu bir yil davomidagi kunlar soni, 28 bu fevral. Demak, bitta 28, ya'ni fevral 28 kunda tugaydigan bitta oy bor. Bu fevral. 30 da tugaydigan 4 ta oy bor. Misol uchun 31 da tugaydigan, demak 7 ta oy bor ekan. Shuning uchun demak hammasini qo'shganingizda 12 chiqadi. Demak bu A javobi bo'ladi. Demak 33-savol yana zanjir kasriga o'xshash ifoda berilgan. Buni qiymati 222 taqsim 155 bo'lsa, mana bu sonni topishimiz kerak. Yaxshi. Nima qilamiz? Demak, uni topish uchun birinchi navbatda biz 222 ni 155 ga bo'lamiz. Demak, bu bittadan bo'ladi. 155 bo'ladigan bo'lsa, demak, xo'p, demak bu 7, bu 11, 6. 67 bo'lar ekan. 67. Ana endi bu demak bizda U ga teng bo'ladi. Endi mana bu W ni topishimiz uchun biz 155 ni mana bu chiqqan qoldiqqa, ya'ni 67 ga bo'lishimiz kerak. Demak bu ikkitadan bo'ladi. Demak 134 ayiramiz. 1 2 21 bo'ladi. Demak mana bu chiqqan ifoda bizda W ga teng bo'ladi. Ana endi xo'p, endichi desa, endi biz 67 ni 21 ga bo'lishimiz kerak. Bunda 3 tadan bo'ladi, 63 bo'ladi. Demak 4 qoldiq qoladi va mana shu chiqqan 3 degan ifodamiz bizda qaysi harf? X ga teng bo'ladi. Ya'ni ketma-ketlik bo'yicha kelyapmiz. Ana endichi, ana endi 21 ni biz 4 ga bo'lishimiz kerak. Shunda 5 tadan bo'ladi, 20 va 1 qoldiq bo'ladi. Bu topgan 5imiz bizda, demak bu 5 bizda y ga teng bo'ladi. Ana endi oxirgi z topishimiz uchun shunchaki 1 ni 4 ga bo'lib qo'yamiz. O'sha 1 taqsim 4 bo'ladi va bizda mana bu topilgan ifoda bu z harfiga teng bo'ladi. Ana endi biz yozib chiqishimiz kerak. Demak 10 ni 4-inchisi ko'paygan 1, 10 ni kubi ko'paygan w miz 2, 10 ni kvadrati ko'paygan x imiz demak 3 va 10 ni birinchisi ko'paygan y imiz demak 5 va oxirida z demak 4 ga teng bo'lar ekan. Demak bu 10.000, demak 12.354. Ya'ni soddalashtirsak 12.354 ga teng bo'lar ekan. Demak bu javob bizda A javobda turibdi.
34-savol mana bu funksiyani aniqlanish sohasini toping debdi. Aniqlanish soha biz bilamiz ildizli ifodalar uchun. Xo'p, demak, ildizni ichidagi ifoda 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Bundan ishlasak x katta yoki teng -1 chiqadi. Ya'ni kvadratga ko'tarib 10 ga o'tkazsak. Mana bu ifoda 1 - 3 ni x-chi darajasi ham 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Xo'p, demak, -3 ni x-chisi katta -1 dan, demak 3 ni x-chisi kichik yoki teng 1, 1 ni o'rniga biz, ya'ni har qanday sonda 0-chisi 1 bo'lgani uchun mana bu ifodani qo'ysak, demak asos tashlab o'ramiz, keyin x kichkina yoki teng 0 dan bo'ladi. Endi ikkalasi umumiy archa hosil qiladi. Demak, mana bu -1, mana bu 0. Demak, 1 dan katta sonlar mana va 0 dan kichkina sonlar mana. Ko'rinib turibdi, ikkalasi oralig'i, demak -1 u 0 oralig'ida, demak, archa hosil bo'lar ekan va bizning javobimiz ham xuddi shu javob A javob ekan. Endi 34-savol, tomonlari 4, 5, 6 bo'lgan uchburchak berilgan. 4 santimetrli tomonni 6 santimetrdagi proyeksiyasini toping. Ya'ni mana shu x topishimiz kerak. Xo'p, agar bu x bo'ladigan bo'lsa, unda mana bu bo'lak 6 - x bo'ladi. Mana bu h ikkalasi uchun umumiy, balandlik umumiy. Shundan foydalanamiz. Demak, 4 kvadrati - x kvadrat bu h ni kvadratiga teng. Narigi tomondan bo'lsa 5 kvadrati - 6 - x kvadrati bu yana h ni kvadratiga teng. O'ng tomonlari teng ekan, chap tomonlarni tenglashtiramiz. 16 - x kvadrat teng 25 minusdan 36, ya'ni qavsni ochyapmiz. Plus 12x minus x kvadrat. Ikki tomonda bir xil minus x kvadratlar ketar ekan. Xo'p, bu demak xullas -11 ni beradi, 10 ga o'tadi. Ya'ni plus 11 bo'lib, bu 12x. Demak, 12x barobar bizda 27 bo'ladigan bo'lsa, x barobar 27 taqsimda 12 bo'ladi. Ya'ni 3 ga qisqartirib olsak, 9 taqsimda 4 bu 2,25 ga teng bo'lar ekan. Demak, proyeksiyamiz 2,25 bu C javob ekan. Demak, 36-savol, romb berilgan. Kichik diagonali 15, demak, balandligi 12 bo'lsa, yuzini toping degan. Yaxshi, demak, biz birinchi mana bo'lakchani topib olishimiz kerak. Misol A desak, keling, shuni misol x deylik. X topib olishimiz kerak. Xo'p, 15 ni kvadrati teng bo'ladi 12 ni kvadrati plus x kvadrat. Chunki bu to'g'ri burchakli uchburchak. Ya'ni mana bu tomonda. Xo'p, bundan demak 225 144 x kvadrat. Xo'p, bo'lsa x kvadrat 81 ekan, x 9 ekan. Demak, mana bu bo'lakchamiz 9 ga teng ekan. Yaxshi. Endi mana bu bo'lakcha x, ya'ni to'liq bitta tomon topmoqchi bo'lsak, bunisi x. Bundan mana bu gipotenuzani topmoqchi bo'lsam, nima bo'ladi? 144 plus x kvadrat bo'ladi. Ya'ni 12 ni kvadratiga x kvadrat qo'shamiz. 144 plus x kvadrat ildizda. Endi mana bu tomonga teng, ya'ni rombda barcha tomonlari teng bo'lgani uchun 9 plus x ni teng deyman 144 plus x kvadrat, ya'ni ildiz ostidagisiga. Kvadratga ko'tarib olsak, 81 plus 18x plus x kvadrat teng 144 plus x kvadrat. X kvadratlar ketadi. Demak, 18x barobar bizda xo'p 63, x barobar demak 63 taqsimda 18, bularni 9 ga qisqartirsak 7 taqsim 2, demak 3,5 bo'lar ekan. 3,5 degani bu demak rombni tomoni, demak A deb oladigan bo'lsak 9 plus 3,5 ekan, ya'ni 12,5 bo'lar ekan. Endi biz bilamiz romb yuzini formulasi S teng A ko'paygan H, ya'ni 12,5 ko'paygan 12. Buni javobi 150 ga teng bo'ladi. Ya'ni C variantda turibdi. Endi 37-savolimiz. 3 ta son berilgan ekan, x, y 24. Kamayuvchi geometrik progressiya ekan. Agar 24 o'rniga 18 yozadigan bo'lsak, bunda bu arifmetik progressiyaga o'tib qolar ekan. O'sha x topishimiz kerak ekan. Yaxshi. Biz indekslar xossasini bilamiz, ya'ni geometrik uchun qanday bo'ladi? Geometrik uchun ikkita chetdagi sonni ko'paytmasi, ya'ni hadni ko'paytmasi o'rtadagisini kvadratiga teng. Arifmetikda o'rtadagi son teng bo'ladi, ikkita chetdagi sonni yig'indisini yarmiga. Pastdagi ifodani demak bizda kvadratga ko'tarib olishimiz kerak. Shunda kvadratga ko'taradigan bo'lsak, nima hosil bo'ladi? Y kvadrat teng 324 plusdan 36x plus x kvadrat taqsimda 4 hosil bo'ladi. Ikkalasini tenglashtiramiz, y kvadratlarni. 24x teng, demak 324 plus 36x plus x kvadrat
Mahraj 4 tadan beraveramiz. Mana unga 4 ko'paytiramiz. 96 x 324 plus 36x plus x kvadrat. Hammasini chap tomonga yig'sak x kvadrat minusdan demak 60x plus 324 teng 0. Demak, ikkita sonni ko'paytirsak 324, demak qo'shsak 60 bo'lsa, demak bu x minus 54 bilan x minus 6 ga ajraladi 0. Demak, x 54 chiqadi, x 2 demak bizda 6 chiqadi. Endi bu kamayuvchi degan-ku, shuning uchun boshidagi son 24 dan katta ekan. Demak, biz 6 ni ola olmas ekanmiz. Bizdagi son o'sha 54 ga teng bo'lar ekan. Demak, bu B varianti ekan. Demak, 38-savol 3 ni m-25, 45 ni n-81 bo'lsa, m ni n orqali ifodalang deb. Yaxshi. Demak, maydalab yozib olishimiz kerak. 3 ni m-si teng bu 5 ni kvadrati. 45 deganimiz 3 ni kvadrati ko'paytirilgan 5 teng 3 ni 4-si. Ana endi mana bu yerdan 5 ni topib oladigan bo'lsam, darajasini bo'laman, ya'ni m taqsim 2-darajasi bu 5 ga teng bo'ladi. Ana endi mana shu topgan 5imni mana bu 5 ni o'rniga, ya'ni mana bu ifodani olib borib qo'yishim kerak. Demak, 3 ni, ya'ni mana buni n-si ham bor. Xo'p, 3 ni kvadrati ko'paygan 3 ni m taqsim 2-si, mana shuni n-darajasi teng bo'lar ekan 3 ni 4-darajasiga. Biz bilamiz, ko'paytirilganda darajalar qo'shiladi. Ya'ni 3 ni 2 plus m taqsim 2-si ni n ga ham ko'paytiraman, darajalar ko'payadi, ya'ni 3 ni 4-si. Ana endi asoslar bir xil ekan, shuning uchun asoslarni tashlab ketamiz va qavsni ochamiz. 2n plus mn taqsim 2 teng 4. Ikkitadan makhraj bersam, demak 4n plus mn teng 8. n ni narigi tomonga o'tkazaman. mn barobar 8 minus 4n. n ga bo'lib yuborsam, m teng 8 taqsimda n minusdan 4 ga teng bo'lar ekan. Demak, bu variant bizda B varianti, B javobda ekan. Ana endi f(x) funksiyamiz berilgan ekan, boya aytdik, teskarisini topishimiz kerak ekan. Yaxshi. Xo'p, makhraj berib ko'paytiramiz. Demak, x ko'paygan f(x) plus 3 f(x) teng, demak 5x minus 1. Bizga x topishimiz kerak, shuning uchun ham x larni bir tomonga o'tkazamiz. X ko'paygan f(x) minusdan 5x teng minus 3 minus 3 f(x) minus 1. X chiqarib olsak, qavsdan, demak f(x) minus 5 teng minus 3 f(x) minus 1. X topish uchun bo'lamiz minus 3 f(x) minus 1 taqsimda, demak f(x) minus 5 bo'lar ekan. Demak, bizda teskari funksiyamiz y teng minus 3x minus 1 pastda x minus 5 degan ifodaga teng bo'lar ekan. Bu bizda B varianti ekan. Demak, 40-savol. Kitobxon demak x kunda o'qish kerak ekan. Demak, o'qish kuni ekan x. Lekin kitob sal qiziqarli bo'lgani uchun u kuniga 24 bet emas, 36 varaqdan, ya'ni 36 betdan kitob o'qibdi va o'zi belgilangan kundan 8 kun oldin tugatibdi. O'zi aslida kitobni necha kunda o'qib tugatish kerak ekan deb. Demak, kitobni o'zi aslida rejasi bo'yicha 24 varaqdan x kun o'qish kerak edi. Lekin u 36 varaqdan o'qidi va o'zi reja qilganidan 8 kun oldin o'qib tugatdi. Mana shu ikkalasi teng. Xo'p, ishlaydigan bo'lsa 24x teng 36x minus, demak 36 kara 8. Bu yoqqa o'tadi minus 12x teng, demak minus 36 kara 8. Minus 12 ga qisqartirsak x teng 3 kara 8, x teng 24. Demak, u 24 kunda o'qish kerak ekan va bir kunda 24 bet kitob o'qish kerak ekan. Shunda kitob necha varaqli desa, 576 varaqli bo'lar ekan. Demak, bu bizda 576 varianti D javobda ekan. Xo'p. Do'stlar, soatni ko'rib turibsiz. Mana 40-savol 3:07:28 aprel. Demak, biz hozir 40 ta savolni tugatdik.
endi buni montaj ishlarini boshlaymiz, YouTube'ga joylashimiz kerak. Demak, mana shunday kamtarona kichik bir mehnatimizni yuqori baholashingizni so'rab qolardik. Videoga like bosish, komment yozish, yaqinlarga ulashish esdan chiqmasin. Biz siz uchun harakatdamiz. Hali yana ko'rishamiz.